Anchidan beri paydaydik. Bugun nasib etibdi. Cho'ldagi ovchilar hasad o'tidi yona deydi. Chingiz yoqqan olovi lovullab bormoqda. Nomi qo'shinidan oldin yuraklarga dahshat solayotir. Chingizdan avval u solgan qo'rquvni daf etmoq uchun hujumga o'tish tarafdori. Ko'chmanchini yaxshilab o'rganaylik. Kuch qudratini bilib, shunga ko'ra tadbir qilaylik. Chingizni ko'ziga tik qarab ichidagini bilsak, dasturxonida o'tirib shaytonlarni tanib olsak, bu yerda mazlumlarga shafqat qilinmagay. Qo'yib yuboring. To'xta! Bir qultum ichkil, ishq sharbatidan. Bu bog'lar gullarla to'lajak qaytadan.